Hammaga assalomu alaykum. Avtovokzaldamiz, aka-ukalar. Moskvadan, Sankt-Peterburgdan Toshkentga mana avtobuslarimiz qator bo'lib turibdi, aka-ukalar. Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz, murojaat qilinglar, aka-ukalar. Bugungi chiqib ketadigan avtobusimiz mana, aka-ukalar. Moskva Toshkent, aka-ukalar. Akalar, Chimkentga ham bor avtobuslarimiz, mana aziz vatandoshlarimiz xudo xolasa yo'lga chiqib ketmoqda. Mana ichki holatlarni ko'rsatamiz, akalar. Mana avtobusimiz ichki holatlari, akalar, ideal holatda, aka-ukalar. Konditsionerlar ishlaydi, aka-ukalar. Qishki sezonlarda pechkalarimiz ham ishlaydi. Shunday chiroyli avtobuslarimizda akalar ketishni tavsiya qilib qolamiz, aka-ukalar. Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz, aka-ukalar. Avtovokzaldamiz, akalar. Avtobuslarimiz o'ta go'zal. Akalar, Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent, aka-ukalar, Chimkentga ham bor. Qirg'izistonlik aka-ukalarimiz ham kelsa ham bo'laveradi. Akalar, aka assalomu alaykum. Avtobusimiz yoqdimi? Zo'rmi aka? Gap yo'q aka. Sog' salomat bo'linglar, mana avtobuslarimiz.